Yangilangan Mo'ynoq. So'nggi yillari bu tumanda amalga oshirilgan ishlarni asrlarga tatigulik yangilanish desak xato bo'lmaydi. Chunki davlatimiz rahbari tashabbusi bilan bu yerda hayot butunlay yangilandi. Odamlarning turmush farovonligi uchun barcha imkoniyatlar yaratildi. Biroq Mo'ynoqliklarni va bu yerga keladigan mehmonlarni o'ylantirgan bir masalagina qolgan edi xolos. Bu tumanga kiruvchi yagona avtomobil yo'lining nosozligi. Endi yo'l masalasida ham muammo yo'q. Hozir Mo'ynoqqa yo'lingiz tushsa, mana shunday tekis va ravon yo'llar sizni manzilingizga tomon yetaklaydi. Mine bu Qo'ng'irot Mo'ynoq avtomobil yo'lining жаңаланған bölümü hozir biz turgan o'rin. Endi bu yo'lning oldingi ahvolini deylik hamma yaxshi biladi. Oған ortiqcha ta'rif beruding da kerakisi yo'q. Rayonga keladigan qo'noqlarning, mehmonlarning, turistlarning, hattoki rayon xalqining ham eng ulkan mashg'alasi so'kinga shekem ayni usu yo'l edi. Niki bugun ko'rib tursiz, bu yerda prezident qarori tekanda bu yo'l butunlay жаңадан qurilib atibdi. Ham rayon xalqining ulkan mashg'alasi o'zining unamli sheshimini topib atır. Bu yo'l O'zbekiston Respublikasi prezidentining Qoraqalpog'iston Respublikasini ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirishga qaratilgan chora-tadbirlarni yanada jadallashtirish to'g'risidagi qarori asosida ta'mirlanmoqda. Bu ishlar uchun 21 milliard so'm mablag' ajratilgan. Kuniga necha marta qatnaysiz bu yo'ldan? Kuniga bir 2 marta qatnayman. 2 marta qatnaysiz, o'zingiz Mo'ynoqda turasizmi? Ha, Mo'ynoqda turaman. Qalay bo'ldi yo'llar? Yo'l yaxshi. Burungidan yaxshi bo'ldi. Biroz boshqa yengil bo'ldi. Yursam yaxshi bo'ldi. Oldin 1-2 soatda borardim, hozir 1 soatda. 1 soatda borasizmi? 2 soatda borardim edim-ku. Aha. 2 soat, 2,5 soatda. Hozir 1 soatdan o'tib borammi? 50%ga qisqardi vaqti. 50%. Yaxshi bo'ldimi bu? Havo yaxshi bo'ldi, hali. Xalqqa. Hozir aytib berdik, rahmat deb istaganimdan rahmat deb. So'ng aytib berdim. So'ng aytib berdik, tabadir. Assalomu alaykum ag'a. Va alaykum assalom. Qayerga chiqdingiz? To'yga borasiz qalaga. Nukusga boradingizmi? Qo'ng'irotga. Qo'ng'irotgami? Qalay bo'lgan yo'llar? Yo'llar yaxshi. Yaxshilanganmi? Zo'rdan yaxshimi? Zo'rdan yaxshi tamam. Ha, yo'l ancha yaxshi. Xudoga shukr, zo'r. Oldin qanday edi yo'llar? Oldin juda buzuq edi. Bu yo'lda pashta biza 5 soatgacha yurardik. To Mo'ynoqqa kirib borguncha 4 soat, 5 soat. Hozir xudoga shukr 1 soat, 1,5 soatda уже biza nimaga chiqib ketamiz-da. Ha, жұмысшылар апарасыз, olib kelasizlar. Shunday. Qashqadaryodan qatnaymiz biz. Yo'l qurilish me'yorlari asosida sifatli qilib qurib bitkazilmoqda. O'zi dunyo tajribasida shunday жаңадан qurilgan yo'llarning sapasini tekshiruvning bir necha usullari bor. Uning eng afvoyisi mana shunday suv ham stakan. Keling hozir Mo'ynoq Qo'ng'irot yo'lining hozirgi sapasini birgalikda tekshirib ko'ramiz. Rashta, endi siz o'zingiz ham bu yo'llardan necha martaba qatnagansiz, Mo'ynoqqa syomkaga, boshqa жұмыслар менен. Сол vaqtlardagi жұмыс vaqtida bir necha yil qatnaganman. Bunday жағдай uchratmaganman. Hozir burunga qaraganda hozir ancha yaxshi. Oldingi yo'llar talay mashinalarning basına жетті, biroq. Talay amortizatorlar sinib ketdi, purjalar sinib ketdi bu vaqtlarda. Yo'lda qolgan vaqtlar ham bo'ldi. Baribir bu yo'llarning sazligi birinchi navbatda texnikaning qavsizligini nesine yaxshi deb beradi, natija beradi. Şoförlerin keyfiyatına mı tasir etdi ya? Ancha şarşaydı edi, yol şarşatadi edi, yol azabı, bir azabı deb aytadi. Bugün masalan, burun 1,5 saat, 2 saatda bo'ladigan bo'lsangiz 1,5 saatda kiruga bo'ladi. 3 saatda boradigan vaqtlarimiz bo'ldi bu vaqtlarda. 3,5 saatda qarab so'zlatdi edi. Bugün mene masalan, bugün yurib keldik, 2 saat, 2,5 saatda bo'ldi. Mo'ynoqda bo'lu imkoniyat var. 1,5 oyda kelib ketdik. Bu mashina haydov невозможно. Şariat bulunmalı. Neçe tezlikte geldiniz? Şimdi bassan hazır 120-130 soğuk bulardı spidometr. Arkaydı? Arkaydı. Rol 40-50'den asıl haydalı iş imkaniyat yok.
har yamining o'zi 1 metr 2 metrdan paydo bo'ladigan yamlar bor edi. Biz derlik eksperimentimizde bir 2 kilometr aralıkta sınap gördük. Bu жаңаланған, жаңадан салынған Мойнақ жолының. Неге судың bir тамшысы еш қандай тамған жоқ. Не көрсеңіз болады, бұл жердегі еш қандай тамған жоқ. Демек, жолымыз қазіргі талапқа, Жауап береді. қораларымыздың талабына жауап береді. Сапасы, сыпаты, бәрі сондай болса, вообще жақсы болады. Зор болады. Зор болады. Xudo xolisa bo'ladi bu. Haqiqatdan ham bu yo'l oddiy asfalt emas. U odamlarni, imkoniyatlarni bir-biriga bog'laydi. Endi Mo'ynoqqa keluvchilar uchun, investorlar va sayyohlar uchun qulay imkoniyat paydo bo'lmoqda. Xavfsiz va ravon yo'llar vaqtni bir necha barobar qisqartiradi. Avtomobillarga zarar yetkazmaydi. Xullas, Mo'ynoqqa kelish endi avvalgidek mashaqqat emas. Chindan ham Mo'ynoq bugun tanib bo'lmas darajada o'zgargan. Mamlakatimizda amalga oshirilayotgan islohotlarning aniq natijasini o'zida aks ettirgan hududga aylandi. Ayniqsa Qoraqalpog'iston uchun qabul qilingan alohida farmon va qarorlar tuman rivojida ham yangi bosqichni boshlab berdi. Infratuzilmadan tortib sanoat, qishloq xo'jaligi, uy-joy, ijtimoiy himoyagacha har bir yo'nalishda tub burilishlar ro'y bermoqda. Mo'ynoq mineral tuzi korxonasi bugun tumanning ijtimoiy-iqtisodiy hayotida muhim o'rin tutadigan obyektlardan biri. Bu yerda tuzning barcha turlarini ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan. Bu zavoddan shunday har kuni ulkan partiyadagi yuklar, tuzlar, ya'ni dunyo bozorlariga qaray yo'l oladi. Kim o'ylabdi deysiz? Bir vaqtlari hech kimga keraksiz bo'lgan, hattoki bizga mashg'alot tug'dirib turgan Aralning tuzlari mamlakatimizning ekonomikasiga foyda keltirgan. Bu bugunning haqiqati. Baxtiyor o'zi Samarqanddan Mo'ynoqqa kelib жұмыс ishlab, o'sындай bir biznes ishlab, bir qiyinchilik tug'dirib atgan yo'qmi sizga? Yo'q, qiyinchiliklar yo'q. Hurmatli prezidentimizga rahmat. Shuningcha bizlarga imtiyozlar qilib bergan Mo'ynoq shahriga. Imtiyozlardan unumli foydalangan holda bizlar bu yerda zavodni qurganmiz. Hozir bu yerda Mo'ynoq mineral tuzi korxonasi umumiy olganda tuz zavodi va qop zavodidan tashkil etilgan. Qanday yengilliklardan foydalangansiz unda korxona? Ishlab chiqarish tashkil etilgan barcha korxonalar barcha soliq turidan ozod etilgan. Undan tashqari yana daromad solig'ini 1% ga tushirib qo'ygan. Shu nimadan bizlar ancha xursandmiz, ishlab kelyapmiz. Xudoga shukr, mana yangi korxonalar ochdik. Barsa Kelmas tuz konini o'zida ham umumiy maydoni 6 gektarga yetadigan zavod ishlab turibdi hozirda. Xabaringiz bo'lsa, kecha yaqinda prezidentimiz Qoraqalpog'istondagi siz aytgan Barsa Kelmas tuz konida sanoat so'lkamiz turi bo'yicha, ya'ni Qoraqalpog'istonda tuzni qayta ishlashni rivojlantirish bo'yicha yana bir qaror chiqadi. Eshitdingizmi uni? Ha, eshitdik. Qancha xursand bo'ldik eshitib. Bizlar u zavodni qurib bo'ldik. Mana hozir u zavod 3 oydan beri ishlab kelyapti. Prezidentimiz chiqargan qarorga asosan juda ham xursand bo'ldik. U yerda yana imtiyozlar tashkil etilar ekan. O'sha imtiyozlardan xudo xolasa foydalanib, mamlakatimizga o'zimizni foydamizni yetkazamiz degan umiddamiz. Tuz zavodi 2 smenada ishlaydi, qop zavodi 1 smenada ishlaydi. Hozir 146 nafar ishchi ish bilan ta'minlangan bizlarga. Hammasi Mo'ynoqdan odamlarmi? Ha, yo'q, bularda Mo'ynoqning odamlari 100 ga yaqin Mo'ynoqning odamlari. Chunki narigi Barsa Kelmas zavodida asosan Mo'ynoqniki, Qo'ng'irotni ballari bor. Yaqin joydan olgan odamlarimiz. Bizlar asosan ushbu zavodda ekstra tuzni ishlab chiqaramiz. Ekstra tuzi va tabletka uchun mo'ljallangan, tabletka tuz uchun mo'ljallangan tuzlarni ishlab chiqaramiz. Bundan tashqari yangi qurilgan zavodda, narigi Barsa Kelmas zavodimizda 6 turdagi tuz ishlab chiqaramiz. Xaridorlar ichki bozorda bo'lardi. Hozirda xorij mamlakatlaridan ham
eksport qilishimiz uchun imkoniyatlar juda katta bo'lgan. O'zlari taklif bildirib aytayapti, bizlarga iloji bo'lsa agar eksport qilinglar tuzlarni deb. Hozir biz asosan o'sha eksport masalasi bo'yicha Gruziya, Qozog'iston, Koreyaga eksport qilyapmiz. Hozir yana boshqa davlatlar ham so'rab turibdi. Masalan, Afg'oniston bilan hali shartnoma qilganimiz yo'q, lekin muzokara olib borildi. Sulfat zavodini olib kirmoqchimiz. Sulfat zavodini xudo xolasa mana shu 27-yillar mo'ljallayapmiz. Mana shu Mo'ynoqqa olib kiramiz. Demak, son yengilliklar shunday yangi zavodda dashuga turib qo'yayotgan ekanda. Bitta bizlar emas, mana olaylik barcha Mo'ynoq mana 10 yil ichida juda ham katta o'zgarishlar bo'lib ketdi Mo'ynoq tumanida. Oddiy yo'ldan boshlab to o'sha qurilgan binolargacha o'sha boshqa. 10 yil oldingi Mo'ynoq bilan hozirgi Mo'ynoqni solishtirsangiz umuman boshqa, tanimaysiz. Zavodlar boshlab, biznesni endi boshlagan vaqtda bir o'zingizda qandaydir bir gumonlar bo'ldimi? Kelishakka bo'lgan. Yo'q, endi bizlar o'zimizni nimamizga, rejamizga ishongandik bo'ladi deb. Xudoga shukr, rejamiz qanaqa ketayotgan bo'lsa, shunga qarab intilish bo'lyapti. To'xtaganimiz yo'q. Xudo xolasa bundan keyin ham to'xtamaymiz. Mo'ynoq tumanida aholining tashabbusi va faol ishtirokini ta'minlashga qaratilgan tashabbusli byudjet dasturi ham o'z natijasini bermoqda. Platforma orqali berilgan takliflar orasida 4-sonli umumta'lim maktabi hududida zamonaviy sport maydonchasini qurish loyihasi g'olib deb topildi. Loyiha doirasida maktab oldiga bir vaqtning o'zida futbol, basketbol va workout maydonchalari qurib topshirildi. Yangi sport maskanlari o'quvchilarning bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish, jismoniy tarbiya va sport bilan muntazam shug'ullanishiga keng imkoniyat yaratdi. Mine prezidentimizning baslamasi menen o'tgan yili ашық byudjetda bizning mektebimiz o'sha gazonda o'tib oldi. Sebebi burun balalarimiz shangda, to'proqda shunday o'ynaydigan edi, endi qiynaladigan edi. Ашық byudjetdan keyin o'sha gazonlar qurildi, futbol maydonchasi bor, mana yoqda basketbol maydonchasi, workout maydonchalari bor. Kompleks ne bo'lgandan keyin demalib o'tiradigan maydonchalarda bor. Barlig'i kevildegidek, ajoyib maktabga kirganda. Bizde quri kelmaymiz, keldikbek kichkene shug'ullanamiz, ham maktabga borib o'zimizning kevilli bo'lib, sabog'imizni o'tamiz, boshqa жұмысларымызды istaymiz. Asrisi o'quvchilar quvonib qolgan chiqadi. O'quvchilar juda quvondi. O'quvchilarimiz misol kunduzgi vaqtda tek shug'ullanib qo'ymasdan, misol kechki vaqtda projektorlar bilan жақылып тұрады, кеште келіп те шұғыланады. Тек қана оқушылар емес, бұл жерде ауыл тұрғындары бар, спортқа қызығатұғын. Олар да келіп, мысалы, перзентлермен бірге шұғыланады. Саламат тұрмыс тәрізін тәминлеуде. Әлбетте, саламат тұрмысын жүдә бір әжайып тәрізде тәминлеуіне біздің жұртбасшымыздың үлкен бір үлесі күшлі дейміз. Міне, осындай майданшаларменен, осындай имканиятларменен жаратылған елде не болады? Жаһан чемпионлары жетілісіп шығады деп ойлаймын. Ойнақтағы жаңалануларға бір сай тәрізде өзгерген екен, Әлбетте, Арал жағалауындағы бұл Мойнақ елаты бұрынғы Мойнақ емес, сондай бір әжайып, көззал көрініске ие, әжайып ел, әжайып мәкан деп айта аламын. Қай жерге барсақ та, қайсы имаратқа барсақ та, сондай бір заманауи тәрізде салынған, мысалы, кейфиятын көтеріледі да, қайсы мекемеге барсақ та, көшеде жүрсек те, базарға барсақ та, барлығы кеуілдегідей. Жұртбасшымызға көп minnetdarchilik bildiramiz. Baxtimizga sog' bo'lsin, omon bo'lsin. Ta'lim maskani atrofi yanada obod. Bolalar uchun esa sog'lom turmush tarziga yo'naltirilgan zamonaviy muhit yaratildi. Bu esa tashabbusli byudjetning haqiqiy natijasi, fuqarolar ovozi amalda ijtimoiy o'zgarishga aylanib borayotganligining yaqqol ifodasidir. Zamonaviy sport maydonchalarini quriluvi asrisi sizga bir yaxshi bo'lgan bo'lsa kerak, diniy tarbiya muallimine. Әлбетте, дұрыс айтасыз. Енді бұл тек мен бір өзіме емес, оқушыларға да жақсы болды бұл. Сабақ процесінде, һәм спорт дөңгелектерінде, одан басқа жарыстар өту көп жеңілдіктер біздерге тудырды. Алдын қандай еді сонда? Алдын енді бұл жер қара жер, ойнадық, өзіміз оқушы болдық жерде. Енді мына рауажланған заманда, мына жасыл қапламалы майданның біздерге құрылғаны бір жүлде үлкен орын тұтты бұл жерде. Сабаққа һәм оқушыларға
ham tағы басқа tadbirlar, жарысларға. Imkoniyatlar kengaydi. Imkoniyatlar kengaydi. Hozir o'quvchilar birin-biriмен tez-tezden uchrashib, o'ynab, ham do'st attırып atыр bu yerden. Bunday maydonchalarda, ya'ni zamonaviy futbol maydonchalarında futbol o'ynab yurgan bolalar ertaң boshqa joqlarga jarысқа barsa ham qiynalmaydi-ya. Albatta qiynalmaydi. Себебі біздердің 5-класста o'quvchimiz бар еді өткен жылы, биыл 6-класс. Hozir ular Nukus Akademiya futbol akademiyasында ilindi. Сол жақта тәрбиеланып жатыр қазір. Bir o'quvchimiz. Naqashbay. Tekrar bo'lib atgan ekanda onda. Albatta buning natijasi bor. Tumanda amalga oshirilayotgan har bir loyiha, har bir o'zgarish nafaqat bino va inshootlar, balki odamlarning hayotini, dunyoqarashini, imkoniyatlarini yangilayotgan jarayondir. Darhaqiqat, bugun Mo'ynoq kechagi qator muammolari bilan mashhur bo'lgan hudud emas, balki yangilanish, qayta tiklanish va taraqqiyot yo'lida odimlanayotgan zamonaviy maskanga aylanib bormoqda.